Bu videoda biza dahshatli Darknet saytiga kirib, o'sha qotil klounlarni yana chaqirib ko'ramiz. Let's go. 5-qism. Ha, sizlar noto'g'ri eshitmadingiz. Biz rostdan ham o'sha dahshatli Darknet saytiga yana kiramiz. Va esingizda bo'lsa, klounlardan biri Gambitni ham klounga aylantirmoqchi edi. Va biz endi bildikki, Gambitni klounlikdan qutqaradigan narsa o'sha Chikoni o'yinchog'ini ichida ekan. Va endi bu videoda biz mana shu o'yinchoqqa ichidagi narsani topib, Gambitni klounlikdan qutqarishga harakat qilamiz. Va barcha savollarga javob topish uchun albatta videoni oxirigacha ko'ring. Chemodanni nima qilasan? Ey! Kim bu? Hammasanmi bu, bilasanmi? Yo'q. Nimaga chemodan olsa ketding? Darknet 5-qism. Gambit klounga aylanadimi? To'g'risini aytsam do'stlar, Darknetni bunaqa ko'p qism bo'ladi deb o'ylamagandim. No, lekin 5-qism va 5-qismda biz Gambitga davo qidiramiz. Okey, maqsadinglarga yetinglar, jigarlar. Men normal insonman. Bola, esingizda bo'lsa, biz bundan oldin Goblinni oldiga bordik. To'g'rimi, Maqsud? Да. Goblin bizga nima dedi? Ani o'yinchoq dedi, shu o'yinchoqni ichi dedi, nimadir dedi. Da, o'sha o'yinchoq ichida bizga kerak narsa chiqargan va o'sha narsa yordamida biz Gambitni klounlikdan qutqarar ekanmiz. Va to'g'risini aytsam, nima borligini bilmayman, shuning uchun ham o'yinchoq chemodan ichida bo'lishi kerak. Yomg'ir yog'yapti, shuning uchun ham tezroq uyga kirib chemodan ichini ochamiz. Let's go. Va do'stlar, mana o'sha chemodan va biz hozir hamma o'zimizga berayotgan savolga javob topamiz. Lekin bundan oldin do'stlar, iltimos sizlardan hoziroq like bosing va Omonxon YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Chunki bilasizlarmi nimaga? Sizlar har safar Darknet chiqqandan keyin keyingi qismni to'xtovsiz so'rayapsizlar. Ishoninglar, bu menga qiyin. Chunki mana har bitta Darknet videosini olish uchun biz dacharinga olamiz va yana ko'plab xarajat qilamiz. Va bilinglar, YouTube bizga juda mayda pul to'laydi. Ya'ni biz bu pul bilan hattoki bir oy topgan pulimiz bilan bittagina videomizni ham qoplolmaymiz. Ya'ni hamma pulni biz o'zimiz boshqa joydan olib kelib shu videolarni sizlar ko'ringlar deb qo'yamiz. Va shuning uchun ham bizani agar sizlar like bilan qo'llab-quvvatlamasanglar, bizda motivatsiya o'lib qolishi mumkin. Shuning uchun hozir like bosinglar. Chunki sizlar like bosgandan keyin 100% sizlar Darknet 6-qism chiqsin deysizlar va mana shu 6-qism chiqadi. Ya'ni nima bo'lgan taqdirda ham sizlar bu Darknet serialini davomini ko'rasizlar va shu davomini ko'rish uchun sizlarga ikkitagina shart. Birinchi sharti: hoziroq videoga like bosing, ya'ni 105 ming like va Darknet 6-qism chiqadi. Va ikkinchi eng muhim sharti obuna bo'lish. Do'stlar, ayni mana shu Darknet 5-qismdan menga attiga 33 mingtagina sof obunachi kerak. Menda har bitta videodan qancha obunachi kelgani bor va aynan sizlar qaysi payt obuna bo'lganinglarni ham men statistikadan ko'ra olaman. Давайте mana shu payt obuna bo'linglar va bam biling, obunachilar meni qo'llab-quvvatlashini. Shuning uchun hoziroq obuna bo'ling, 33 ming obunachi va 105 ming like. Nimiki bo'lgan taqdirda ham Darknet serialini davomini olamiz. O'ylashimcha sizlar shartni bajardinglar va endi bolalar, ey yopinglar, hozir saytga kirmaymiz. Chunki hozir saytga kirish bizga kerak emas, chunki chemodan ichidagi o'yinchoq kerak. Xo'p, chemodan ochiq. Maqsud ochgan. 100% maqsad ochgan. Shoshma, chemodan ochiq bittasi. Sen aniq ochmading emasmi? Yo'q, men umuman teginganim yo'q. Chemodan faqat qani? O'yinchog'i qani? Shu o'yinchoqni o'tgan safar Chikkoni ketqizish uchun ichiga pichoq sanchigandik-ku, shundan keyin qolib ketgandi. Ey! Hamma narsani olish kerak, tupu olish kerak. Men qayerdan bilib o'tiribman, bu o'yinchoqni просто kerak emas, bo'ldi, foydalanib bo'ldik deb o'ylabman-da. Uyga kecha borib olishga yoki Aka, ancha kech video qilganimizga qancha bo'lib ketdi? Shoshma, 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 shoshma. Aniq moshinadami? Yo'q. Qaradingmi o'zi? Mani esimda yo'q, просто kitobda olgandim, ayiqchani olmagandim. No, okey, Maqsuddan juda ham zo'r bir perfect qaytmas bir comeback bo'pti. Da. Rahmat senga do'stim. Endi u yog'i chalkashliklarga boy bo'ladi. Sanada biza azob chekamiz. Let's go. Yo'q, yo'q, stop, stop. Qaranglar. Biza Goblin oldiga bordik va Goblin bizga aytdi. O'sha o'yinchoqlik narsani olsanglar, sizlar Gambitni qutqara olasizlar dedi. To'g'rimi? Da. Ha, men bu bilan tashlab kelgan o'sha narsani. Hammasi men bu klonda aybdor. Bizani qo'rqitaverdi, shundan keyin men cho'chib tashlab kelganman. Tosh ot, tosh ot, bu bizdan emas, tosh ot. Hozir hop, nima qilsak bo'ladi bo'lmasa? Saytga kirib chaqiraylik qarindoshlar, do'st dushmanlarni. Yana o'tgan safargidek hazil qilib, To'g'risi do'stlar, men qo'rqaman Gambit akadan. Men buni ichida esa mana o'sha undan oldin safar chiqqan qog'oz va mana bu yerda ko'plab klonlar. И bular ichida qanaqadir Kelmagani bormi? Yo'q, manmi kelmadi, manmi kelmadi. Bular hech qaysi kelgani yo'q ancha. Faqat mana uchalasi keldi. Oh, oh, oh. Hop, shoshmang, shoshmang. Hop, mayli, hop. Bo'ldi. Notebook olamiz. Saytga kirish bo'lsa, saytga kirish. Lekin bu saytdan biz hozir qanaqa klon chaqiramiz? Biz o'zi qanaqa klonlar qoldi o'zi bu yerda? Hozir. Deylik, balki menyuyimiz o'zgargandir. Da, ikki safardan beri o'xshamayotgandi o'zi. Qo'shimcha dabavkalar bordir. Gambit aka, bunaqa temada hazil qilmang. Boya qarindoshlarim deyapsiz, brat. To'g'risi. Ya, endi qara, sizlar qo'rqyapsizlar, ozgina tiltga tushyapsizlar, nasriylarni ko'tarish uchun shunaqa gapiryapman jigar. Rahmat, xafa bo'lma. No, hammanglar do'stlar. Men bilgan bu bunaqa vaziyatda nima qilish kerak, lekin biz yig'ildikmi? No, mana shu saytga kirib klon chaqirishga majburmiz, chunki hozir просто xayrlasha olmaymiz, tushunasizmi? Men video yoqilgan, hozir men просто videoni o'chira olmayman shuncha raxsat qilib. Shuning uchun ham mayli, nima bo'lsa bo'lsin, yangi klon kelsin-da, qo'ldan kelsa biz ham qo'rqitib qolsin. Qo'rqqanimizda maydonga chiqmasdik. Let's go! Oxirida Sardorni topishimiz kerak biza. Eng asosiy maqsadimiz. Ey, стоп, ey, shoshma. Biz hozir Sardor topish esimizdan ham tushib ketibdi. Nechtalab klon chaqirib tashladi ya. Birinchidan, klonlar shu o'yinchoq tashlayapmiz. Ikkinchidan, Gambit bu yerda bizani qiynayapti. Va do'stlar, biz hozir yana o'sha qo'rqinchli сад ga kirishimizdan oldin sizlar bitta narsani bilishni xohlagan bo'lardim. Bilgan bo'lsanglar, men yaqinda juda ham katta fan встреча qildim va 3 million obunachini biza mana 3000, 4000 obunachilarim bilan birgalikda nishonladik. Va bilasizlarmi nima? Biz bu ketishda 100% 10 million obunachiga erishamiz va mana shunaqa brilliant knopkani qo'lga kiritamiz. Shuning uchun ham hoziroq obuna bo'linglar. Va aytgancha, bilasizlarmi, brilliant knopka Amerikadan keladi. Va bilasizlarmi nima? Brilliant knopka kelmasin, men o'zim Amerikaga borib olsamchi YouTube studiyasiga. Chunki O'zbekistondan 10 million obunachi olmanmi, demak, O'zbekistondan bir jiddiy YouTube vakiliman. Va albatta men agarda YouTube knopkani olish uchun Amerikaga borsam, aviabiletlarni aviasales.uz dan xarid qilaman. Chunki aviasales.uz da sayohat uchun biletlar juda ham arzon va kassadan tezroq. Va aytgancha, Amerikaga borib ko'chada qolib ketmasligim uchun bemalol aviasales.uz dan hattoki mehmonxonalarni ham bron qilsam bo'ladi. Xullas do'stlar, sizlarga ham aviasales.uz ni tavsiya qilaman, foydalaninglar. Men esa hozir Darknet saytidan foydalanishga majburman. Va do'stlar, biz yana o'sha Darknet saytiga kirib oldik. Va qarang mana, qarang, qarang. Ko'chada yomg'ir yog'yapti. Ey! Men hech qaysi klon chaqirganimda bunaqa yomg'ir yog'magan. Voy, jala quyapti-yu. Qani, qani, shoshma. Ey! Endi klon keladimi? Ani? Ana endi bo'lmasam navbat mana shu Darknet saytiga kirishga va biz уже kirib bo'ldik. Va hop, qaranglar. Yana o'sha odatiy interfeys. Mana tralala degan klon, Igor degan klon, Gob, a bilar, biz bu Gobni chaqirganmiz. Ana endi bo'lmasam yana sal pastroq tushamiz, balkim yana yangi klon. I? Nima bu? Shoshma, yo'q, qarang, hozir men buni ustiga bosganim yo'q-u. Kattaligini qaragin buni. I? Hop, shoshma, shoshmanglar. Hop. Ismi Pumba. Semiz klonga Pumba degan ism yarashadi. Hop, yoshi ma'lumot yo'q, bo'yi 188 santimetr, natija 35. Ya'ni 35 ta klon qilganmi shunda? Odam o'ldirgandir balkim. Ha, стоп, hop, hop, hop. 38 ta. Buni semizligini qarang buni. Manimcha, ko'p odam yeganidan semirib ketgan. Ya, bunaqa narsa San bo'lishi ustiga mumkin. bosma, endi Darknet har doimgi o'yinlari bular. Bizga уже yod bo'lib ketgan, hayron qolish kerak emasda. Shuning uchun по ssenariy davom etish kerak. Nima deysizlar? Agar Darknet o'zi bizga shu klonni chaqirishni yana majburlayotgan bo'lsa, biz qo'rqib taslim bo'lamiz. Yo'q. Chaqiramiz. Yo'q. Shunaqa deyapmanku, lekin hozir Gambit yana klon qilib bizani qiynasachi? Men qiynadimmi sani? Uka, ayt, men ko'nglingga ozor berdimmi sani? Ayt. Ha, klonga eshikni ochib berdingiz-ku, kim ochib berdi? Qiynaldingmi? Ya, qo'rqdim. Klon. Qiynaldinglarmi? Qiynalmadik va Давайте ko'rsatmalarni o'qib ko'ringchi. Endi просто chaqiraylik, bo'ldi. Ну, yana men hozir nomerimni teraman. Har doimgidek man. Ya'ni bu yerda sizlar o'ylab ko'rasizlar, man teraman. Ну, hammanglar do'stlar, ana endi tezroq telefon nomeri terib, shu klonni chaqiramiz. Let's go. Ну, xullas do'stlar, ana endi hamma nomer terildi va просто chaqirish degan knopkani bossam kelish kerak. To'g'rimi? Да. На старте turibdi. Mana chaqiradi hozir. Ну, bo'lmasam do'stlar, Darknet 5 qism va yangi klon. Ketdi. Wow. Ketdi. Wow. Yana har doimgidek umuman chaqirib bo'lmayapti. Hozir ishlamayapti-yu, nima qilamiz, брат, yana? Yo, men hazillashmayman, rostdan ishlamayapti. Mana qara, mana, mana, mana. Mana, o'sha o'zim. Uy! Uy, бля. Брат. Shoshma, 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 shoshma. Hamma yoqda o'chdimi ya? Да, hamma joyda o'chdi. Shoshma, shoshma, qara, qara, qara. Qiziq temalar boshlanyapti. Kompyuter mazza qilishini qaranglar. Gapirishga ham qo'ymaydi. Qanaqa gapirish siz? Siz klon kelyapti, siz zo'r tema bo'lyapsiz. Qochinglar, mana, ancha qo'y, mana, chemodan, ey. Bering, bering menga. Kamerani, shu kamerani ushlab oling, Gambit aka. Bizani tungi kameramiz qani? Bor, olib chiq yondan. Hop, tashqarida qanaqadir klon keldimi? Ay, блять, qo'lim. Ham derazani kim ochib qo'yapti? Hop. Ya, стоп, стоп, ey, стоп, manimcha. Ol buni, o'zing sumka qil, ber menga chemodanni. Qayerga bekitamiz chemodanni? Men bilmayman, men bilmayman, aka, chemodan qayerga berishni. O'zi yo shoshim kimdir keldimi o'zi yoki biz просто qo'rqamizmi? Просто свет o'chdi, tekshirish kerak kimdir keldimi yo'qmi. Har doim o'zi свет o'chgandan keyin klon keladi-da. Birinchi mana buni gumdon qilish kerak. Qayerqadir bekitaylik. Chemodannimi? Ha, Hop, chemodanni-ku bekitishni bekitamiz, lekin hozir nimaga свет o'chgan bilishimiz kerakmi? Albatta. O'zi свет o'chirmaydi-ku. Hop, sababini qildik, o'chdi. Aka, chaqirilmadi-ku. Bilas har safar chaqirilgandan keyin u ekran o'zi yo'q qoladi. A, ekran oxirida qotdi. Knopka bossa ishlamadi, xuddi rasmga o'xshab. Demak, yangi обновление bor. Shoshmang, chiqaylik, hop, tashqariga chiqaylik просто. Mana buni qaranglar. Стоп, стоп, jim tur. Qanaqa qo'shiq ovozimi? Demak, faqat bizda o'chganmi shunda? Да. Atrofda o'chmagan. Kirchi bu yoqqa. La, o'rtoqlar. Har doimgidek свет o'chib, klounlar kelish boshlandi. Hech kim yo'q, просто hech kim yo'q. Va nimaga faqatgina bizni свет o'chdi? Hi? Xafa qilma. Xafa qilma mani. Брат, Bu qanaqa, bu qiz bu klounmi? Bu qanaqa bu? Ey? Jim bo'lib qoldi. Nimaga qaratdi? Shoshma, shoshma, nimadir ko'rib qoldi u. Sen ham tinchlikmi? Qo'lingdagi chemodanni. Брат. Ket. Kim bu? Chemodanni ber! Man причём emasman bu yerda, iltimos. Bu qanaqa kloun? Qiz bola bu. Hop, saytda ham yo'q edi bunaqa kloun. Gamitdagi saytda ham yo'q edi bunaqa kloun. Qiz bolaligi meni xursand qildi. Ha, sizga hazil bo'lsa bo'ldi. Voy, nima xohlayapsan bizada? Bor, ket. Yuzini yaqindan qarasini. Qo'lidagini qarang. Voy, qo'lida o'yinchoq. Bizani o'yinchoq ana. Bular qarab qarab bizani ko'rib qolibdi, nechtalarimiz bo'lib qoladi. Chiqing, chiqing tez. Ol, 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 ol. Eshik bizga, ha? Eshik. Yo, panjarasi bor mana, temir. Гиперактивная. Yo, shoshma, nima deyapti bu? Nima kerak, nima kerak senga? Xafa qilma mani deyapti. Nima qilib xafa qilamiz biz buni? Jinnimiz a san? Qo'lingdagi Стоп, tepaga chiqaylik, biz tepaga chiqaylik, tepaga chiqaylik. Ketdik, ketdik. Bo'ldi, eshik yopiq, kirolmaydi 100%. Да. Derazalar yopganmisizlar? Да, derazalar yopiq. Yo'q, bolalar, bu hazil emas bu umuman. Ikkinchidan, biz hozir chemodanni bizadaligi endi 100%. Ya'ni bizni chemodan bizadaligini ko'rsatib qo'ydik уже. Mohir aytuvdim deb boya bekitaylik deb shuni. Aka, vaqt yo'q edi. Свет уже o'chgandi. Qarang, man qanaqa o'ylagandim. Klon chaqiraman, o'sha Pumbamidi, nima edi, anavi semizmidi? O'sha klon chaqiraman. Klon kelgungacha aka har doim bizda vaqt bo'lgan. Bizning har doim vaqtimiz bo'lgan. Har doim oldindan yashirib qo'yganmiz. Hozir qarang, Тем более biza Pumba degan klonni chaqirdik. Bu qanaqadir qiz bola Да, emas. Rostdan ham. Qo'lida ayiqchamiz bizani qidirib yurgan. Bu meni chaqirgan bo'lsang, nega qiz bola keldi? Hop, Chikko yo'q bundan nima qotdi? Yo'q, xullas savollar вообще ko'p. Birinchi chemodan yashirish kerak. Hop, bu yoqqa kelinglar bo'lmasa. Yo'q, mana bu shkafga yashiramizmi? Ya bu shkafga bilinib qoladi-da, lekin Tepasigacha. Bo'yi pastroq edi. Ha, да. qaramay deysizmi? Ko'rinmaydi-da. Да, kallasiga ham kelmaydi. Вот, umuman ko'rinmayapti. Aniq ko'r, lekin uzoqdan qarasa ko'rinyapti-da. Avval bu yerlarga bilmaydi demoqchisiz. Hop, qarang, hop, qarang. Kitobni yashirdik. Endichi? Bilsang, oldingilari bilan ozgina gaplashsak nimadirlarni tushunardik. Bir gaplashib ko'rmaylikmi? Aka, buni gaplashadigan so'z yo'q bu yerda menimcha. Yo, gapiryapti, xafa qilma mani deyapti, chamadan deyapti. Maqsud sezibsanmi? Bu demir akam qichiq qotdilar. Qiz bola bo'lsa, a zo'r bo'ldi, qiz bola kelgani. Sizga прикол bo'lsa bo'ldi. Qara, qiz bolani ko'nglini olish osonroq, чем o'g'il bolaga qaraganda. Sherigimmi deng eng yaxshisi. Qara, kulib yubordi bilan. Все нормально. Ey, kulib yubordi. Ha, mayli, hop, qarang, hop, qarang, qarang. Hop, ana endi hazilsiz jiddiy aytganda, eshigingizda turibdimi? Yo'q, Eshigingizda kim bo'lsa? Yo'q. Eshigingizda turibdi-ku, kim u? Qo'l izi u. Да, qo'l izi. Qanaqa odam turibdi, ko'rinyaptimi? Ey? Qo'l izi bu. Ey, eshigingizda turibdi, Kulib turibdi ekan, брат. Yo'q. Bor, yaqindan ol. Sezmadim ham. Mana bu yerda turibdi ekan. Uzoqdan bu qo'l izi bo'lib ko'rindi. Popona? Do'stlar, to'g'risini aytsam, Qali shoshma. Ol birinchi o'rinda like bosinglar. Chunki bu videoga 105 ming like va albatta obuna bo'linglar, chunki bu videodan menga 33 ming yangi obunachi kelishi kerak. Shuning uchun iltimos hozir bo'shatib bajaring, chunki bu serial davomi bo'lishi kerak. Chunki qaranglar qanaqa yangicha kloun kelyapti. Ishi yopiqmi? Да, yopiq. Teginmang, брат. Omon aka Gambit eshikni ochmoqchi. Yo'q, aldayapti. Gambitga bog'lab qo'yamiz lekin. I Серьёзно bog'lab qo'yamiz, lekin eshik ochmang, iltimos. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bu klonni qo'lida Chikkoni ayiqchasi bor. Bizga mana shu ayiqcha kerak. Shuning uchun ham biz bu klonni haydab yubormaymiz. Ya'ni bu klonni yashinib o'tirmaymiz, chiqib gaplashib, ayiqchasini olishimiz kerak. Ayiqchasi qarang, qani. Ayiqchasini ko'rdingizmi? Men ko'rmabman buni. Derazaga yaqinlashsam, beliga bog'lab olganmi? Qo'lida ayiqcha turibdi. Biza plan qildik. Ayiqchani olsak baxtli bo'lamiz. Men ham xuddi shuni aytyapman. Lekin qanaqasiga olamiz? An qarang, an qarang. Ey! Isming nima? Ism bormi? Buni ismi bormi? Ha, kel, men ko'nglini olib beraman senga. Bu ismingiz nima? Брат. Qo'rqyapman. What is your name? Nima bu? Shoshma, nima deyapti? Nima Xafa deyapti? qilma mani. Qara, xafa qilma. Mancha buni xafa qilyapmiz. Брат, kelinglar bu yoqga. Men даже fikrim noaniq bo'lib qoldi. Qo'lda qattamami ayiqchi? Va bu ayiqcha qanaqasiga biz olamiz? Biza Pumani chaqirdik, qiz keldi. И qiz ham bekorga kelmadi. Biz ayiqchani unutib qoldirganimiz uchun qiz как будто bizaga olib keldi. Ko'rgan bo'lsang, Ular qarangda bizga yordam berayotgandaymi, bilmayman. Что baribir o'ziga mazza qilib, ana развлечения si uchun bizani o'ynatadi, bilasanmi, o'yinlar bor. Misol uchun. Ha, yana biza qo'rqyapmiz, ular mazza qilyapti.